Zamira opamizni nikoh to'ylariga 36 yil bo'lgan munosabati bilan ajoyib sovg'alarimiz bor. Hozir borsak ko'ramiz. Bularni farzandlari, barcha farzandlari. Qizlari Amerikadan Palmina opam, Shohruh akam, ya'ni kuyovlari Shirindan Shakar nabiralari Jasmina oy va Ayurjonlar, qolaversa yana farzandlari Sarvinoz opam, Zaruh akam, Zarif akam, Sitora opam, barcha farzandlar nomidan xursand qilib tabriklaymiz. Hozir yetib borsak yana ko'ramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Amerikadagi qizimni. Shunday bo'lsa kerak endi. Amerikadan qizingiz albatta mana shunday ajoyib bo'lgan gullarni ayajonimga bering. Dadajonimni tabriklab qo'ying deganda mana shuni bitta qabul qilib olasiz. Albatta qarsaklar bilan. Muborak bo'lsin deymiz. Sog'-salomat. Har doim mana shunaqa farzandlar bizni halovatni ko'rib yuring. Farzandlar ardog'da bo'lib yuring. Rahmat. Farbino opam, Shohruh akam qolaversa Shirinda Shakar nabiralari Jasminjon. Jasmin oy, Ayubjonlar nomidan va qolaversa albatta Sarvinoz opam, Zaruh akam, Zarif akam va Sitora opam nomlaridan barcha farzandlaringiz, kuyovlaringiz, kelinlaringiz, nabiralaringiz nomidan tabriklaymiz. Turmush qurganingizga 36 yil bo'libdi bu. Hali 5 narsa emas. Yana 36 yil yashashingizga tilakdoshmiz. Bo'lsa 50 yillik, 100 yilliklarda biz kelib yana tabriklasak. Rahmat, rahmat. Har doim sog' va salomat bo'linglar. Allohga shukr. Mana shuni bitta qabul qilib olasiz Amerika diyorlaridan. Alangalik salom, sog'inchli salomlar va mana shunday ajoyib bo'lgan sovg'alar aynan sizlar uchun. Mana buni sizga xolajon. To'ylar muborak bo'lsin desak bo'ladi endi. To'ylar muborak bo'lsin. Mana shu ajoyib bo'lgan sovg'alar aynan sizlar uchun. Rahmat. Hali bu hammasi emas. Palmina opam aytdilarki, man dedilar to'rt qator she'r yozib beraman, o'qib berasizmi onajonimga degandilar. Man aytdim, Palmina opa, siz shunaqa shoirmisiz, she'r yozasizmi desam, yo'q. Shu yerda bir vodiyliklar bilan ishlaymiz dedilar. Shoir yigit bor ekan. Ota onamga deb maxsus yozdirib oldim dedilar. Aynan sizlar uchun yozilgan she'rni agar ruxsat bersalaringiz, opajonim, akajonim nomlaridan o'qib berardim. Ota onamga deb boshlabdilar. Ularga aytaman cheksiz rahmatim. Ularga baxshida umrim, xizmatim men uchun eng ulug' ushbu insonlar otam davlatimdir, onam jannatim. Dunyoda eng pok qalb sohibi otam. Eng g'amxo'r, mehribon inson bu onam. Ular bor. Birovdan ayting, nimam kam? Otam davlatimdir, onam jannatim. Shunaqa mehrli otam ko'zlari. Shunaqa sehrli onam so'zlari biz suyib ketaman suyganim sari. Otam davlatimdir, onam jannatimdir. Mana shular joy qo'ygan she'rlar ham aynan sizlar uchun yozilgan. Bu borak uchun sog' salomat. Shunaqa bayram bo'laversin. Sizdan kulgu tabassumlar mana. Hech xavotir olmasinlar. Aytdilarki, mani ayajonim, dadajonim boshlari og'rib yuribdi. Bunaqa nervini bo'lib qoldilar, shunaqa bo'lgani uchun siqilmasinlar. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Oldingidan ham yaxshi bo'lib ketadi, xudo xohlasa. Hech narsani o'ylamasin. Rahmat. Faqatgina sog' salomat bo'lsalar. Mana shu barcha farzandlaringiz bilan gaplashganimizda nima deb qo'yadisam, faqat sog' bo'lsalar bo'ldi. Salomat bo'lsalar bo'ldi. Endi qarimay tursinlar. Endi hammamiz o'zimizni yo'limizni topib olganimizda
dadam bilan onajonim qarmay tursinlar. Sog'u salomat bo'lsinlar deb. Mana shunda ajoyib bo'lgan bir shirinlikni sizlar uchun berib o'rdim. Bu yerda 36 yilligi deb aynan sizlar uchun otam davlatim, onam jannatim deb ajoyib bo'lgan tortni ham siz uchun berdilar. Aytdilarki, yaxshi tilaklari juda ko'p. Mana otamdan, ota-onamda yomon tilakning o'zi yo'q. Hamma tilaklari yaxshi. Shunday bo'lsa ham, ustida turgan shamlarni yoqib bering, bir tuflab o'chirib bersinlar. Yaxshi tilaklar qilib. Xudo xohlasa, mana shu hozir 36 yilligi bo'lsa, 37 yilligigacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklarga yetishadi degan ma'noda yoqib qolgan. Mana shu endi yaxshi tilaklar qilib, qolganlar bilan tahallash turamiz. Tabrika gotov rahmat chinya tatom busan ya tatom barasta umra ton daruz qatom faro martabe qator ulug' shavat O'zbekistonamga tinchi shavat koronavirus yo'q chinya tatom busan sat batareto rahmat rahmat boshu davlat yo'rsa zafar ana kelib qo'shib qo'shib tashat boshu davlat yo'rsa martabe sarvino zam zaruh qatib qo'shib tashat Agar mayli desangiz, mana shu Farvina opa shuni rakamlar aytdilarki, agar o'zlardan so'rang, mayli desangiz, yaxshi qo'shib qo'yib bering. Yaxshi o'yin kulgi qilsinlar deganda, maylimi shunday qo'yib bersa? Mayli, o'yin Yeah.
endi shunday chiroyli damlantirda tarix sarvaraqlarga muhrlab ajoyib qilib rasmlarga olaylik. Ham esdalikka qoladi, ham akamlarga, opalarga yuboramiz. Marhamat. Mana, hamma pulni to'ldiramiz.